Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Denov shahrida hovli uy sotiladi, ya'ni kottedj 6 sotixlik. Uy 3 xonadan iborat va balkoni ham yopilgan, ya'ni bitta xona qilingan. Suv, gaz, svet bor. Narxini telefonda aytilar ekan. Manzil: Denov shahri, Yoshlik mahallasi, Istiqlol ko'chasi 106-uy. Murojaat uchun telefon raqami 99lik kod bilan 959 02 01.